Assalomu alaykum, klub obunachilari. Mana bizni Murano degan nimalarimiz. O'sha сушилка boshlandi, bizda buni suv. Suv tushib, ham yerni ho'llayapti, ham ichkari tempidan pasaytiryapti. Shuni hisobiga влажность ham yaxshi qarang, ham nam bo'lyapti. Bu yerdagi влажность ham, ichidagi влажность ham yaxshi bo'lgani. Bu changlash ham yaxshi bo'ladi. Arilarimiz, xudo xohlasa, ishlayapti. Mana bu yerda Albion, bu tomonda Cabrilla, Malga nimalarimiz bor. Hammasi egasi bor hammasini. Ko'chalarimiz tayyor bo'lib qoldi. Kelib olib ketsaring bo'laveradi egalariga. Telefondan qilib qo'yaman bu qator, yana videoda ham ko'rsatib qo'yapman. Ko'chalarni ko'rsatib qo'yayin deb yozib qo'yishgan ekan. Mana ko'rsatyapman sizlarga. Bu yerda qaylar o'sgan ko'chat bo'lgan, qaranglar. Yaxshi o'sibdi. Albion. Albionlar baquvvat. Albionlar. Ko'chalarimiz tayyor. Bittasini olib ko'rsataman qo'yaman. Ko'chatlar. Bo'y qaranglar, mana bo'yi ham zo'r. Mana tomirlari ham zo'r. Ko'chat tayyor. Inshaalloh kelib olib ketinglar ko'chatlarga. И mana meva yeb tez bo'linglar mevalarni. Ajoyib. Batlar mana endi ko'payib, ko'payib, batlar uzildi, u qator yana ko'payyapti qo'niga. Mana Fuadi Beautyni yerda ko'riladi. Beauty. Mana yana pishton yetyapti. Qator maydaroqlarni terib olib tashladik. Klientga beruvdik. Yana yiringlashyapti bu yog'i ham. Mana kabrilarimiz ham sekin yengashib kelyapti. Bular ham endi, xudo xohlasa, yaxshi. Mana Beauty. Xudo xohlasa zo'r. Bo'ylari ham mana yaxshi. Mana mevalar, xudo xohlasa, inshaalloh. Kabrilar Beauty. Hozir orqasiga o'tib, orqasiga ham shunga qiziqamiz. Bu orqadagi aytib o'tganman, Malga. Mana malgalar. Aytib pishib bo'lyapti. Bu salqin bo'lgan sifatli mana endi oqarib qolibdi, xudo xohlasa. Taylarni ancha yengillatib, havo kiradigan qilib, tuxum tozalab chiqdik. Mana ancha bolalar otilib qoldi, xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like esdan chiqarib qo'ymanglar. Obunani ham. Sog' bo'linglar, ishlarga omad hammalaringni.